Hammaga xush kelibsiz mening yangina videomga, do'stlar. Bugungi videorolikimizda nima qilamiz? Endi buni hali video davomida bilamiz. Boshqa nima deymiz? Boshqa hech narsa demaymiz. Xo'p. Tek sandig'imizdan da tak ana shu narsalar bor. Hech narsa kerak emas ekan bizda. Assalomu alaykum, житель. A, boray gapirma. Okey. Taq taq. Mer, mer janob oliylari yo'q-ku. Житель, mer qayerda bilmaysan. A, bo'ldi, gapirma. Xo'p, mer qayerdaligini bilmay shekilli au au deyotibdi. Tushunmadim, qizil eshik bu qayerdan? Xo'p, mer, mer. Shu yerdamisiz? Eshikni oching, mer. Mer janob oliylari. Haliyam yo'q. Xo'p, житель yotibdi, xullas bilmay ekan. Bu qizil eshik nimaga bo'ldi? Ey, tegma, san, ey, turing qol, tegma. Bu нахуй teginasan mani narsamga? E? Bu sizni narsangizmi? Dalada turibdi lekin. A, meni uyim yonidan bo'ladi, turing qol dedim. Нахуй, блядь. Hech so'kinmang, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, muncha nima u? Jonni aziz narsa. Anaroq joydan jondan aziz joy. Xullas tilim kelishmay qoldi. Bunday baqirib tashlaysiz deb o'ylamam. Nima bu, qiziqyapman. Ey, tegma dedim. Nimaga kelding o'zi? E, shu meni oyligimni bering deb keluvdim. Oyligim vaqti bo'ldi-ku. Berasizmi? Ha, kelyordim. Ha, okey, okey. Так, xo'p, beringchi. Mana, faqat sal kamroq bo'ladimi? 25 ta. Что? Ha, 25 ta sal kamroqda, endi kamroq keldi. Xo'p, faqat tegmayam qizil eshikka или Uzr. Xo'p, mayli. Qarz bo'lib qoldim, lekin qaytaraman. Aha, okey. Do'stlar, shoshmaylik, anavi merchota negadir qo'rqitib yubording o'xshaydi. Nima kulasan? Og'zingni o'chiray. Tavba qilib. No, qizil eshik nima ekan? Ha, qanaqa qizil eshik? A, voy voy voy. Ha, manam qiziqyapman. Qo'rqitib yuboribsan. Voy, sanam qo'rqitib yubording, ey pishtiring. Tilim kelishmay qoldi. Xullas, qizil eshik nima ekan deb o'tiruvdik o'xshaydi bilan. U ham qiziqyapti. Sanam qiziqyapsan? Ha, u nima ekan? Kirib ko'ramizmi? Lekin mer o'tiribdi. Mer boya endi eshikka qaramoqchi edim, mani itarib yuborib so'kib tashladi, нахуй похуй deb. Похуй ham dedimi? Да, конечно, похуй ham dedi. Ну, bilmam, lekin ko'ramizmi? Xo'p. Да, lekin ko'rish kerak. Men ketsa hozir ko'ramizmi? Ha, ko'ramiz unda. Nima deysan, pishiriqli житель? Ha, ko'ramiz, конечно. Xo'p, ko'ramizda. Xo'p, unda qochibsizlarmi men ketsam? Zo'r qo'rqding lekin. Kulavermasang. Да, lekin dahshat qo'rqitib yubordinglar ikkovinglar bo'p. Bittanga oqarib ketganini qara. Да, anavi lekin mer haliyam ketadiganga o'xshamaydi. Negadir, negadir o'tiribdi, negadir xullas. Voy, ketib qolibdi житель lar да. Do'stlar, lekin yomon qiziq bo'lyapti mer. Да, mer o'tiribdi haliyam. Hozir, hozir ketsa, keyin hal qilamiz bu yog'ini. Так, так, так. Ichiga kirdi mer. Ana endi men ham astagina borsam bo'lar a, do'stlar. Так. Astagina. Merga sezdirmasdan faqat borishim kerak o'ziga. Sezib qolsa yomon bo'ladi. Так, sezib qolsa yana boyagidek похуй махуй chalasiga ketib qoladi. Deyman-da, do'stlar. Xo'p, eshikni ochamiz. Bir, ikki. Voy, yana qo'rqitib yubordinglar. Mermi debman bular. Mer ichiga kirib ketgan bo'lsa qanday keladi, to'g'ri-yu, lekin mer deb o'ylabman-da endi xayol xayol bilan. Da. Hihi, yana qo'rqitding. Xo'p, kiramizmi? Давай, bizayam kiramiz. Okey, kiramiz. Да, kiramiz, братишка. Давай. Xo'p, och eshikni. Ochaymi? Mer sezib qolmaydimi? Sezmasi kerak, och. Endi keldik shuncha. Keldik. Okey. Tishing yo'q a, mer? E, mer debman, бля, tishing yo'q a, житель. Gapirishing sal g'alati. Gikni gik deysan, xullas, nima bo'lsa ham tushamiz. Bismillah. Sizlar ham kelasizlarmi? Ha, o'zi bir daqiqa. Okey. Так, qanaqadir joy topdim bu yerda. Kel. Ё-моё! Bu nima edi? Mer. Oh. Iltimos, iltimos, meni qo'yib yubor, meni qo'yib yubor. E, qo'yib yubordi. Voy, qo'rqitib yubordinglar. Ha, qo'rqyapsizlarmi? Qo'rqmanglar, panik qilmanglar. Tush, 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 tush. Panikaga o'rin yo'q bu yerda. Так. Ё-моё, gigant. Ey, nima qilyapsan? Meni joyimdan нахуй kirasan dedim senga. Пидарас, блядь. Ey, so'kinmang, ey, mer. Uncha tili kilakashang bo'lyotibdi, so'kinmang нахуй. Ha, o'zim ham so'kindim. Ochish kerak bu yerni, ochamizmi? Нахуй o'qitasan? Qisib tur deyapman senga. Qis dedim, ey, блядь. So'kinmang, ey, hurmat hurmatimni o'z joyiga qo'ying. Hay, нахуй chiqib ket, yo'qol. Yo'qol ket dedim senga. Пошёл, yo'qol. E, so'kinmang, ko'p so'kinmayapsiz lekin, ey, mer. Iltimos, meni qutqar, нахуй, please. San so'kin ekan. Но, qutqaraman sani. Qutqaray. Ey, нахуй qutqarma. Qutqar, please. E, boshim og'rib ketdi. Bittanglar qutqar, bittanglar qutqarma нахуй deb so'kinaverasizlar. E. Короче, bilmasam nima qilaman. Sen kirmasing kerak edi, бля, bilishing kerak emas edi. Yana yoningda o'q житель larni olib kelibsan, пидарас, блядь, сука. E, so'kinmang jalil. Бля, mani ham so'kintiryapsiz siz. Mayli. Lekin nima uchun sir tutdingiz buni? Bu kim o'zi вообще-то? E, uzun hikoya. Lekin sen kirmasing kerak edi, shuni bilaman. Lekin sen parod qilding ishlarimni. E, ketdim, ey, boshim og'rib ketdi, ey, dalaga chiqay. Ey, ko'paklar so'kayotibdi. Men tezda hozir anavi житель yoniga borayda, nima deydi? Jodugar. Xullas, tilim ham kelishmay qoldi. Afsungar, xullas. O'sha житель yoniga borayda. Ey, житель, chiq. Житель, kirsam bo'ladimi, ey, tezda? Anavi mer qanaqadir gigant nimadir olib kelibdi, qamab qo'yibdi. Shunga tushunmayapman-da. Yordaming kerak. Sen nima deydi? Фокусник san, короче. Fokus mokus sokus qilib tasha. Bir nimadir qilib tasha-da. Qutqar o'sha gigantni fokus mokus sokus kokus kokus qilib tashlab. Qutqar, qutqara olasanmi? He, men albatta qutqara olaman. Xo'p, qutqar unda. Nima yoki pul mul kerakmi? Puli muli, puli muli, kuli muli kerakmi? Так, fokus qilyapman. Mana, fokus qildim нахуй. Нахуй g'oyib bo'lib ketdi. Даже, бля, buyam so'kinishi bilan. Nega kulyapsizlar sizlar? Kulgili bir. Hazillashgandik biza. Nima, qanaqa hazil? Tushunmayapman. Даже anavi житель ham biladi, просто sani qo'rqitdik hazil qilib, короче. Lekin hammanglar so'kin ekansizlar. Shunisi chatoq bo'ldi-da. Hammanglarni tilinglar bir ekan, короче. Eh, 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 qip-qizil tilinglar, короче. Meni tilim lekin zo'r. Albatta, Men tilim shakarligi uchun kanalga obuna bo'lib, videoga layk bosib qo'ying. Chunki men bitta shuki, men mana u mer va житель larga o'xshab hatto нахуй ham, похуй ham demayman. Bu deganim esa sizlarga tushuntirganim. Hammaga xayr.